Assalomu alaykum akalar. Biz Andijonda mebel bozoriga kelganmiz. Har kuni bo'lyapti deyishdi. Ataylar Farg'onadan keldik. Uzunligi nihoyatda katta ekan. Wow, yaqachoni A kategoriyasi B yo sektor, ya'ni C sektorlari bor ekan. Hozir kirib bizga mebel kerak. O'zimizga olgan bahona bo'lib, sizlarga полностью obzor qilib ko'rsatamiz. Ketdi yuring. Videoda o'chirmaymiz lekin sizlarga qo'limizdan kelgancha mebellar narxini aytib o'tamiz. Ketdi. Voy, dali, mana uni qaranglar akalar. Kattaligini qaranglar. Nihoyatda katta ekan. Yetti. Qasimda, mana ikkita o'rtalarimiz bor. Lekin 80 santimetrlik bo'lishi kerak. Bizga kichikroq kerak. Uzog'i 80 bo'lishi kerak. Bu 80 dan katta bir. Mana 1 2 3 80. Mana shunaqa kerak ekan-a? Nech pul ekan? Egalari yo'q. Ketdi sekin. Ha, mana shu zo'r ekan, lekin egalari yo'q. Kamerachini faqat chiroyli qilib oling. Tepalar kerak emas, mebel kerak. Dur. Endi asosiy bozor ertaga, asosiy bozor. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Payshanba, yakshanba. Aka, yo'q, har kuni bo'lyaptimi? Har kuni aka. Har kuni bo'lyapti ekan. Biz mana necha santimetr endi? 85 aka. Ya bizga uzog'i 80 lik kerak. Bu nechi pulmi? 2,5 million kam. 2,5 million so'm ekan menimiz. Mabodo. Bu-chi bu aka? 3,5 million aka bu. 3,5 million ekan. Mana bunisi ham bor ekan. Machaki 30 40 O'zi Ispaniya yo'qda chiqadimi baqa yana? Bu nech pullik dedingiz narxi? 3,5 million kam bor aka. 3,5 million kam bor. Zo'r-ku. Hadi, Ispaniyasini ko'raylikchi. Bu yotadimi baqa? Ye. Machaki polsi ham 40 bo'lsa, 30 bo'lsa bajaga qo'yilgan. Mana. Zo'r. Gap yo'q. 3,5 million so'm bemalol 3,5 million deysiz. Aloqaga chiqasiz. Telefon raqamingiz 91 601 65 52. Aloqaga chiqasizlar. Biz o'zimizga mebelga ham shu bahona reklama qilib ketamiz. Aka, gazini bosdan chiqar, xudo xolasa. Hammani. Mana shu yerda undan tashqari ko'p ekan mebellari. Xudo xolasa. Xo'p, ketdik. 80 bozor katta lekin, mana qaranglar, uni qaranglar. Vashshi uzun ekan. Shu ham chiroyli. Mana uni ham uzun ekan. Mana shu, mana shu. Ya bu 1 metr ekan, bu eni 1 metr ekan. Bizga 80 santimetrlik kerak. Kichikroq kerak, xudo xolasa. Qara. Mana ular, qara. Lekin nihoyatda zo'r ekan. Billah qaranglar, mana uni qara, mana uni. Kattaligini qara. Vali amerikaliklar o'tirish kerak ekan shekillari, 200 kiloliklar. Uy orcha kattalarga ekan-a bu. Bu ham sizdan 8,5 million. Akamizda ko'p ekan, ko'p sizniki mana shu yerda hozir. 8,5 million so'm ekan. Hozirgi raqamga aloqaga chiqarasizlar. Kamerachimiz yaxshi olyapti, yo'qmi? Mana yozib ketinglar. Kamerachimiz iltimos ayollarni kamroq oling. Noto'g'ri tushunishadi. O mebellar ko'rsating. Bizga kichikroq kerak, 80 santimetrlik. Yo'q, bunaqasini o'zi. Deb orqasida ham bor ekan. Kelinchi kamerachimiz baqa. Oxirigacha yaqinlashtirib ko'rsating, yaqinlashtirib, sekin, asta-asta 10 ga chiqing, 5 ga chiqing, 20 ga chiqing. Orqasi D, Y sektorlargacha bor ekan. Ama gap yo'q ama. Ertalab kelib kech payt ketadigan joy bo'lib qopti, lekin qoyil bo'libdi. Bitta narsani aytaman, lekin arzirka. Arzirka. Ha. Ana haligi eski bozordan ko'ra arzibdi bu. Zo'r bo'libdi. Toza. Ha. Toza, pokiza, zamonaviy. Mana kattaligini qara. Mana uni ichimani ham zo'r ekan, lekin bu nech pul? Mana shu kamplik? 8,5 kam bor. 8,5 kami bor ekan bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta odam sig'ar ekanda. Mana ko'rsatayım, mana nima kerak bor. Men odamlar ko'rsangiz. Ya mana mebelni ko'rsatib qo'ying. Bunday qo'ysangiz o'zi Ha, ha, ha. bunday qo'ysangiz. Ha. Bo'pti, ayollar chiqmasin deb. Ya, bo'l. Telefon raqamingiz nechili? 91lik 478 38 aloqaga chiqa olasiz. Nihoyatda zo'r ekan lekin. Ketdi yur. Mana unisini qaranglar endi. Yomon gap yo'q. Yotoqxona ekan tayyor. Bilmayman endi bu nech pul. O'sha ayollar chiqib qolsa, mebellarni ko'rsating ko'proq, chiroyli qilib mebellar ko'rsating. Imkon qadar. Mana ashu ham kichikroq ekan, ha? Qasi? Ya bu 50 ekan. Buni 80 mi necha bu? 85. Katta taka bizga eng pataloy 80 bo'lishi kerak. Bitta joy ichamiz. 80 ham chiqsa kerak. Mo 22 idi. Men o'zim qancha 1, 2, 3, 4, 80 ham chiqib qolyapti. Uchlari bilan 85 ekanda. 80 chiqadi. Nech pul mash komplekt? 9 million mashina turish. 9 million ekan. Mana 1, 2, 3 mana ikkita stoli bilanmi? 9 million so'm ekan. Qoyil. Telefon raqamingiz-chi? Telefon raqamingizni aytib qo'ying, odamlarga ham. 99lik 936 36 50. Bo'ldi, aloqaga chiqib olasizlar. Akamiz endi mashina ham zo'r ekan lekin. O'zimizga olgan chibrul qo'yib yuboramiz aka. Lekin nihoyatda katta ekan akalar. Nima deyapti? Rasmga ham olib qo'ying, mana shu turishini. Mana. Ketdi. Zo'r o'pti mana. Chotchi bo'pti. Mebellar nihoyatda zo'r ekan. Mebellar ko'rsating ko'proq. Mana uni ko'rsat, mana uni. O'ng qara, chiroyliligini qara. Nihoyatda chiroyli ekan mana shu. Zo'r ekan mana shu. Rangi ham yo'q zo'r ekan. Akalar, mana hozir keyingi videolarni ham ko'ringlar. Biz keyingi izlaniga o'tamiz. Albatta, har kuni bo'lyapti deb eshitdim shekilli. Yana bilmayman, to'g'risi hozir bittatasini so'rayapti. Mana uni ham ko'rsatmang, oxirgi marta egalari yo'q. Endi topsangiz bo'ladi egalarni, surishingiz bo'ladi. Mana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16 o'rindiqli ekan. Nima deyapti mana shu? Chiroyli mana qaranglar. Lekin bilmaymiz doimgidek egalari yo'q. Lekin nihoyatda zo'r ekan, assortimentlar zo'r. Xili bor ekan. To'g'risi qaysi birini ko'rsatishni bilmayapman akalar. Shu joygacha ko'rganlar, akalar like bosamiz, kommentariy yozamiz. Katta Andijondagi eng katta mebel bozori, adashmasam, vodiydagi eng katta mebel bozoridamiz. Like, kommentariy yozib ketishni keyingi videolarda boshqa mebellar ko'rsatamiz. Akalar, pauza qildik. Endi mana Andijonda yangi mebel bozorining bitta ustida maketini ko'rib qo'yinglar. Hozir biz mana bu ustidamiz. Ana 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasi ishlayapti. Endi men ular bilmayman endi qanaqa ishlab chiqarishimni nima bo'ladi bilmayman. Hozir biz mana mashina yonida turibmiz. Mana keling. Yana ham yaqinroqdan ko'rsatib qo'yaylik. Mana hozir men metdan chiqaman, mana. Metdan chiqaman. Kamerachimiz yuring orqaga, ashitdan chiqib ko'rsatib bering. Mana hozir mana chiqdim. Mana hozir ko'rgan joylardan chiqdim mana. Qanaqa katta. Akalar, opalar, ertalab kelsalaring kechgacha aynalib tugatalmas ekansizlar. Bemalol tavsiya qilaman. Parkovka VIP. Ular furalar VIP. Bemalol kelaveramiz. Ketdi endi boshqalarni ko'rsatamiz endi. Yo'q, o'chirmaymiz kamerachimiz. Sekin bir boshdan. Mana shu akaxonimizni ko'rsatib olamiz. Mayli aka. Kelib qolganimizda to'g'rilik qilamiz. Aka charchamasa tekshirsa aka, mana shu mikrofonni qo'yib beraman. Aka, qaysingiz nech pul qanaqa? Mana shu ko'kda ham boshlaylik. Nech pullik qanaqa? Mencha bu 50 ekan, maza ekan va bu. Bunimiz 2,5-3 metrli ugolo mexanizmlari bor. Ha. Uyga olib kirganda mospinkalarni ham kengaytirib ishlatsa bo'laveradi. Yana ham kengayadi. Aka, devam bo'lib qolar ekan-da, o'rnida qilib devam bo'lib qolar ekan-da. Bu yerda bu mahsulotimiz bor mana. Bu nech pul? Aytib ketaylik. Buni 8,5 million so'm qilib beramiz. 8,5 million so'm. Qarang, dastlabki bormi O'zbekiston yo'qmi? bo'ylab dastlabki bepul. Mana shuni. Mana shu. Gap yo'q. Gazini bosdan oldin nechangizdan chiqmas. Hop, bunisi-chi? Skidka qilib beramiz gazini bosgan. Mana bu yerdan o'tib uni ko'rsataymi? Masa ekan. To'g'risi o'zim maza qilyapman-ku. Bu nech pul? Narxini aytib o'taylik. Buni 7,5 million so'm qilib beramiz. Bu dastlabkasi-chi? Dastavkasi ichida.
Mana materiallardan qilib berasizmi? Bu hammasidan qilib beramiz mana shu. Zakaz qilsa mana shu hamma materiallardan qilib berasizlarmi? Qilib beramiz. Qaranglar, materiallarni bitta ko'rsatib qo'ying. Nihoyatda ko'p ekan, mana ularni qarang, materiallar shoshilmasa ko'rsatib bering, mayli. Ha. Kimdir tanlasa. Bu-chi bu? Bu ham hozirgidan, Bu ham ha? mexanizmli bo'ladi. Ha. Mexanizmligi. Bu nech pul aka? Buni ham 8,5 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beramiz ichida. 8,5 Bu million haqiqiy so'm. oilaga bola-chalar masalan oilaga. o'ynagan, ustiga Masalan. chiqib irg'ib o'ynaydi xon ekan, lekin nihoyatda zo'r. Bu-chi bu ham hozirgidan, ha? Shuni boshqa rangi. Mana-chi mana voобще ekan, bu ham qayerlar, neobычный ekan. Bu nech pul Buni ekan? Qirg'izistonga sotganmiz, upakopka qilyapmiz. Bu ham shunaqa. Qirg'izistonlarga ham bormi? Qirg'izistonga ham bor dastlabkamiz. Zo'r-ku, Qirg'izistondan kim bor akalar, ukalar? Chegaragacha yetkazib beramiz, Qirg'iziston, Tojikistongacha, Ha, Tamoznisigacha. chegaragacha. Zo'r. Aka, endi telefon raqamingiz 90 060 22 77. 060 22 77. aloqaga chiqaverasiz. Qirg'izistondan bo'lsalaring imkon qadar Telegramdan yozinglar, O'zbekiston Telegramdan. WhatsApp ham bor. WhatsApp asosiy Qirg'iziston, Tojikiston, ular shu O'zbekiston WhatsApp ishlatmaydi. Shuni hisobga olib qo'yasizlar, bir xillarga ma'lumot uchun. Aka, telefon raqamingizni ayting. Sog' bo'linglar, rahmat katta. Telefon raqamingizni ayting, xudo xolasa. Ko'rdilaring, qisqa va lo'nda bo'ldi, dangalligi jaydaramachasiga bo'ldi. Kelaverasiz. Har kuni bo'lyaptimi bozor? Har kuni bo'laver ekan. Bo'ldi, 24 soat endi xudo xolasa bozor olib ketadi. Lekin vodiyda nomerading bo'pti. Aka, barakasini bersin. Ketdik biz ko'chaga chiqib ketamiz. Ayni yo'qmi ish qilib? Yo'q ekan. Urush ketmaydi deyapti. Aka-uka mebellar degan ekan. Voh, nihoyatda zo'r ekan. Aka-uka mebellar. Borda bor, to'g'ri, asosiy mana payshanba-yakshanbalik uchun. Ba'zi ko'pda yo'q ekan. Ketdim, men o'tib ketaylik. Uyingizga o'tib ketamiz. Mana qaranglar. Qaranglar, mana uni ko'rsating, mana. Chiroyliligini. Mana mebellar. Bepulliklar. Mana, nima bor? Mana ham zo'r ekan, ha? Nihoyatda zo'r ekan. Dizaynni ham zo'r qilib qo'yishibdi. Ular yotoq mebellar ekan, egalari yo'q ekan. Bordan olaveramiz. Mana uni qarang, mana uni keling. Kamerachimiz qarang, komplekt qaranglar. Bitta, ikkita tumbichkasi, mana uchinchisi, mana aynagi, to'rtinchisi, pul bekitadigan joylari, bu yerda oddiy narsalar turadigan xonalari. Mana dizaynni qaranglar. Yeha. Kommentariy yozib qo'yamiz. Xuddi shuni adashmasam oq ekan, oq variant ekan. Maloshniy qora rangi. Qasimdan olgan bo'ladilar. Akalarimiz telefon raqamlari yo'q, afsuski. Tepada bor ekan, reklamada. Tepada. Reklamada yo'q ekan. Mayli, ketdik. Lekin zo'r ekan, kommentariy yozib ketinglar. Kelar zo'r joy topib oldik. Mana qaranglar, komplekt. Mana shu turishi 2,8 million so'm ekan. Endi bilmayman nechta narsasi qo'shib berishadi. Hozir telefon raqamlari ham bor ekan, aytib o'tamiz. Bu Loftbek holatda ishlaganlari. Mana seflarga cho'r. Pullarni bekitib qo'yasizlar, bexijolat. Mana bunaqalarni yasab berishar ekan. Ko'p narsa yasab berishar ekan. Manasi 1,7 million so'm ekan. 1,7 million so'm ekan. Mana buni qaranglar. Manasi bor ekan, chiroyli varianti. Bunaqasi bor ekan. Bunisi ham bor ekan. Mana bunisi ham bor ekan. Mana 1, 2, 3, 4, 5. Mana bunaqasi ham bor ekan, shkafli variant. Xo'p, endi telefon raqamlari shu yerda bor, telefon raqamlarini aytib qo'yamiz. Xo'p, 93lik 255 36 39 raqamga aloqaga chiqaverasizlar. Kimgadir zarur bo'lsa, mabodo. Mana xitoylik tanishlarimiz ham kelishyapti, xudo xolasa olishyapti. Bular xitoyliklarmi bular? Mana, ha. Xitoydan prosta nimamiz sijoratli bo'ldilar. Mana yerda ham bor ekan, keling. Mana qaranglar. Nihoyatda zo'r ekan. Xo'p, telefon raqamlari 88lik 984 11 21. Mana shu mebellarga aloqaga chiqaverasiz. Bitta ko'rsatib ham qo'yavering, mabodo. Gazini bosdan oldi deb qo'ysalaring, bitta o'zi aytib yuborishadi. Mana uni qaranglar. Mashinasi haqiqatan ham zo'r. Nimaga? Belni zo'r ushlaydi, keyin qo'lingiz ham zo'r turadi. Mana xotirjam, maza qilib o'tirasiz mana shunisini. Lekin narxlarni bilmayman to'g'risi. Egalari yo'qligi uchun narxlarni bilmayman, prosta reklama qilib ketdik. Aloqaga chiqaverasizlar. Ha. Xo'p, endi Ana shuni ayting. mana bu yerda bonusiz bor ekan, mana. iPhone 17 Pro Max bor ekan. 17 chiqdimi hozir? 17 chiqdi.
iPhone 17 Pro Max. Lekin orqada bu fonlari ham zo'r ekan. Mana orqada fonlari ham zo'r ekan. Ishlab qo'yishibdi lekin. Oy, to'g'risi ko'pligida qaysi birini ko'rsatishni bilmayapman. Mana uni qaranglar, mana uni ranglarni qaranglar. Bitta, ikkita, manasi 3 ta yashili, manasi 4 ta. Mana uni qaranglar. Voh, mazza. Xo'p, endi biladi. Telefon raqami bormi-ki? Xo'p. 80. Bor yo'g'i 5 million 700 ming so'm ekan, mana shu. Adashmasam. 5 million 700 ming bor yo'g'i. Maza qilasizlar, olasizlar, ishlatasizlar. Xo'p, mana komplektchi. 13 million 700 ming so'm ekan, oladi hollarga. Ana, 13 million 700 mingga originali. Akalar, ko'rdilaringlar. Xudo xolasa, qo'limizdan kelgancha qisqacha ma'lumot berdik. Vo, mana endi qaranglar, aynalar bilan ishlab qo'ygan ekan. Bu aynaga ishlab tashlagan ekan-a. Lekin shoshilmasdan chiroyli qilib ko'rsatavering. Mana uni qarang. Mana mebellarni qarang. Mana. Nihoyatda zo'r ekan. Lekin dizaynni zo'r qilib qo'yishdi, mana uni qaranglar. Mana. Lekin mana uni ko'rsatib qo'ying mana. Buni yaqinda hali nimada ko'rdim. Eronliklarda. Voy, shisha ekan. Nihoyatda zo'r ekan. Mana uni qaranglar, dizaynni chiroyli qilib qo'yishibdi. Daraxtimizga suv ham quyishmadi, qurib qolibdi. Albatta hozir u to'kli bo'ladi. Akalar, ukalar, bizda yangilar, albatta podpisatsiya, like, kommentariy yozib ketish ham esdan chiqmasin. Qo'limizdan kelgancha qisqacha bo'lsa ham sizlarga ma'lumot berdik. Mana bu yerda nihoyatda zo'rlar. Xullas, bir-biridan zo'rlari bor ekan, nomer adillari bor ekan. Xudo xolasa, qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berdik. Mana shu oxirigacha ketganimizgacha ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu yerda ham zo'rlari bor ekan. Bu ham sizdanmi? Yo'q, sizdan uncha ko'p emas, böyle yaxshimisiz yana bir marta. Mana shunaqa oqtaryapsiz aka. 80 santimetrlik, ha? Qara. Ne, bu yotib bo'lmas ekanda, bu sig'mas ekanmisiz? Bunda chugillashib qolamiz, oyog'imiz unaqa qolib qoladi aka. Uzunini beramiz. Uzunini. Nech pul mana shu? 4 million. Sal uzunichi. 4,5 million. Kabe'ga beruvdi yaqinda buni. Nimaga? Ha, tadbirga. Kabe'galik. Ha. Ki bilasiz, Kabado degan kafe bor. Ha, o'zi men Farg'onadanman o'zi. Kanaldi, bu yoqda Sultonbek, bu yoqda Kabado. Ha. Shu Kabadoga berganmiz. Ana. Farg'onani ham eng olibda kabadoychilari ham mana Anjanlik mashhurli akalarimizni olishadi. Buni demanglar deydi. Men o'sha tanmayapman, ha. Xullas, akalar nima deyapti? Akamizning mebel nihoyatda ko'p ekan. Mana uni hech pul ekan, mana shu komplekt aka. Keling, mana shu to'ting ovozingizni, mana shu mikrofonda ovozingizni eshitib turibsiz. Bo'ldi, mana. Mana shu eshitib tur mana. Ha? Komplekt mana shu oldidagi stollari bilan razmeri 3 metrga 4,70. Salkam 2 ta ugolovdi razmeri. 18 million. 2 ta ugolovdi 18 millionga beryapti. 18 million stullari bilan. Mana shu stullar donasi 900 mingdan. O. Yong'oq. Agar stullarni tashqari olsa yengillaydi, qo'shilsa asha narxga bo'ladi. Yana undan ozgina o'tib ham beramiz. Bundan aytilganmi? Aytilayotgan 18 million. Bormi yo'qmi? Andijon viloyatiga bo'lsa dastlabki qilamiz. Ha, vodiygacha kelishamiz, ha? Kelishamiz. Vohaga bo'lsa mashinalar bormi, vodiy chetdan chiqarib bor. Vohaga bo'ladigan bo'lsa Isuzu'larimiz shunday, xuddi men Andijonga chiqarib yuborgandek chiqarib yuboramiz. Mana shu yonlayinda turibdi ekan, ha? Ko'rdim, ha? Yonlayinda turibdi ekan. Qaranglar, mana shu. Bu necha o'rindiqli? O'rindiqni so'ramabmiz u. Hozir mana shu 3 4 5 6 ta mana turibdi, stol turibdi. 6 ta bo'ladigan bo'lsa, mana unda bir 8 ta 9 ta o'tiraveradi. Ha. 15 ta 16 ta odam bemalol o'tiradi. Malades. Xo'p, telefon raqamingiz aka? Telefonimiz 90lik 211 12 07. Akamiz nihoyatda arzon sotar ekanlar, ham sifatli sotar ekanlar, bilmayman. Ichlari hamma sifatlariga javob beramiz. Foyda ham qilasiz, ish qilib. Lekin nihoyatda ma'lumotchi mana donalilar, mana qali ofisni deydimi, nima deydimi? Donali jurnalist stollar, mana divanlar, ugolovlarni oldiga qo'yiladigan. Mana shu sotilish narxini aytib beraman, 1 million 400 ming. Manolar 1 million 250 mingdan. Manolari 1 million 250 ming, bular ham bir xil. Mana.
Mana yana ko'rdilar, mana jaydaricha dast tirs bo'ldi. Ha. Keyin mana uni ko'rsatinglar, mana bu ham o'sha kalta bo'ladi xona, ham o'sha uzun bo'ladi xona adashib. Tagiramda ko'tarib sursangiz oson suriladi. Ha, endi qishlar qilib bilmasa qiyin-da degani shu-da. Xullas, Shu hozir qaranglar, mana shu kelgan komplekt holati- mana. Mana. Komplektni ko'rsating, chiroyli qilib. Divan kreslo oldidagi stollari bilan mana. Bu necha pul? Buni o'tirib ko'ring ham bir kresloga oldin. Ha, U qulayligini ko'ring, keyin hozir gapiraman aka mana. Ha. Ha, o'tirdi. Oo. Bu Kamerachimizda o'tirib olarmiz. Bu umuman boshqa narsa. Ha, boshqa dunyo. Mana shu narsani 16 million stollari bilan jicha kamaytirib beramiz. 16 million. Lekin Ishlari falafayber sintifon, mana macharka plotimiz 40, mana oldilarda yog'och yong'oq, qattiq yog'och, naturalniy yog'och. ha, mana shu yerda ishlab qo'yish bilan haqiqatda. Endi materiallar ham Eronning materiali, toza material. Ya o'zi bilindi. Ish boshqa ish. Ha. Ononga ishlangan narsa boshqa, bunga ishlangan narsa boshqa. Beral oqibat ko'proq qo'shilgan bunga. Ha, narsa, rasxod qo'yilgan narsalar ham boshqacha narsa Ha, qo'yilgan. ha. Endi shunga yarasha hali ko'taradigan odam bo'lsa, unga egasi kelsa beramiz. Unga ham boshqa foydasi qilmaymiz. kattaroq ofis bo'lsa, mehmon yo nimalardirga bo'lsa, olsalarning arzirga. Chiroyli. To'g'risi bizni ofischamiz bor, hali ofischa deydimi, bitta konteynerda bunday ofis qilib qo'ydik. Aha. O'shanga anaqa endi kichikroq 80 li yoqda, uzog'i 80 gacha yoqda yurdik. Ashula to'g'ri keldi-yu, jijji kichiklik katta. Ma'qul kelsa, uni ham beraveramiz sizlarga. Hozir o'rtog'imiz bor. Xullas, akamiz telefon raqamini aytdi-ya. Aytdik. Bemalol aloqaga chiqasiz. Yana bitta qaytarib qo'yaylik, bir xilga esdan. Telefon raqamimiz 90lik 211 1207. Bemalol aloqaga chiqasizlar. Gazini bosdan oldin Bemalol. deb qo'yinglar, iltimos. Keyin siz akamiz ko'pgina terib turib chaqirsinlar. Akalar mana qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Naryalarni endi yana bitta ikkita joylar ko'rsatamiz. Adashmasam shu 3 ta pavilyon ekan asosiysi. Orqadaglarchi, orqadaglar. 5 ta pavilyon. Mana Savdo o'sha pavilyoni. kesish bular, kesish bular. Undan 5 ishlab degani 2 ta qoldi pavilyon ko'rsatamiz. Har kuni bo'lyapti ekan, asosiy kuni baribir payshanba, yakshanba. Baribir endi ancha Ko'p keladigan odam. Ha, payshanba, yakshanba kuni baribir har kuni bo'lyapti. Endi har kuni keladi hollar endi nimaga? Mebelchilar ko'p bo'lmas ekan, ular uyda ish qilayotgan bo'ladi, telefon raqamini yozib qo'yishdi, aloqaga chiqasiz, o'zlari aytishadi, kelishib qolsa tez yetib kelib pulingizni olib sekin qochishaveradi. Xullas bemalol aloqaga chiqaverasizlar, gazini bosdan oldim, deyish ham esdan chiqmasin. Yangi bo'lsangiz like, kommentariy yozib ketish ham esdan chiqmasin.